Boston. Whoa! 간 달고 가는 게 보스턴 오다라. 기란 나날 클리앞스. 나로서 ketyapti. Joyda kelamiz. Rastomni qanday tarzda o'tib ketyapti? E'tibor bering, keyingi harakat. Safar oxirigacha kurashdi, e'tibor bering, qanday tarzda gol uryapti Islom. 3-1. Bu menimcha mana shu yarim himoyachini toza goli. O'ziniki, boshqaniki emas. Chiroyli tarzda raqib jarimadan borishdi, xavfli vaziyat, zarba, gol. Mana bu Nakayev. Bu Ivanning goli. Bu safar markazdan kirib borish imkoniyati bo'ldi. Zarba va gol! Voy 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 qanday bo'ldi. Shuna uradimi deb qo'rqib turgandim, urdi-ya. Akamatik darvozasiga esingizda bor-a? Shuni qarang. Qaniyada zarba gol! Kuba. Zarba yo'llandi va gol! Futbolchilari bir paytlari unib yurgan Turg'unboyev hozir ham ayni sport formasi. Mana takrorlayman, demak. 28 metr joylik formasi hozir chaqirib aytayapman. Kuchli zarba gol! Urug'on Muzaffar Muzaffarov 92 daqiqada bugungi uchrashuv. Asab Bunyodkor o'yinida hisob o'zgargan. Qizilqumda voh qanday shedev gol! Zarba va uning trayektoriyasiga qarang, e'tibor bering. Hozir yaxshi imkoniyat. Zarba yo'llandi va gol!
o'tkazishgani yo'q. Qanday chiroyli gol! Darko Stanoyevich, ajoyib zarba! Jamal Qosimov. Orta to'p jarima doniga yetkazib berdimi? To'p yetkazib berilishi emas, bu Qosimov to'g'ridan-to'g'ri zarba bilan to'pni to'g'ri darvozaga borib tushirdi. Menimcha hech kimga tegmadi to'p. Hech kimga